Assalomu alaykum, aziz kanalimiz a'zolari, yana sizlar bilan ko'rishib turibmiz. Hozir mana to'rtta pog'onali solarni ishlab chiqarishni boshladik. 720 mingdan qilib beryapmiz. Ko'proq bo'lsa, kelishtirib beryapmiz. Endi hozirgi holati mana shu poddonlari o'sha profildan, har safargidek 1,7 стенка pog'onlari, shotlari ham, oyoqlari 1,7 стенка qilib berilyapti. Xudo xohlasa, заказ berishlari mumkin. Sizlar bilan doim aloqadamiz. Manzilimiz Yaypan, Qo'qondan 20 kilometr, O'zbekiston tumani, katta yo'lni bo'yida joylashgan, 90lik 533 56 53 raqamimiz, telefon qilishlari mumkin. Hozirda заказ olganmiz 30taga, o'shani tayyorlash jarayoni ketyapti. Hozir ukamiz yasashyapti, bemalol заказ qilishlari mumkin.